Musharraf, Musharraf. Voy, ne vaqtli turib oldingiz? Завтрак ka olaylik. Ha, xo'p, hozir tayyorlab beraman. Ha, o'zim tayyorlab qo'ydim, bo'laqa, yeb olamiz. Voy, ne ovora bo'lasiz? Hozir o'zim tayyorlab beraman. Ha, ya ovorasi bormi? Bugun dam olish kunimni senga ajratdim-da. Bo'laqa. Xo'p, hozir. Yuzingni yuvib chiq. Hali ovqatim shirin chiqdimi? Ha, rahmat. Qo'lingiz bilan shirin zo'r chiqibdi. Ha, osh bo'lsin. Nima ish qilish kerak? Uyda qanaqa ish bor? Yo'q, ishlar yo'q, o'zim qilaman. Bugun yakshanba, men senga vaqt ajratganman. Uyishlarda ham ozgina yordam beraman-da. Nima qilish kerak? Uylarni пылесос qilib chiqish kerakmi? Ha, narigi xonalarni qilib qo'yish kerak-da. Ha, bo'ldi. Bo'lmasa Mahmudlarni yig'ishtirurman, u yoqni o'zim пылесос qilib chiqaman. Xo'p, rahmat. Ana, uylarni ham пылесос qilib bo'ldik-a, qizim? Ha. Endi nima ish qilamiz? Bilmadim. Ha, oyingdan so'ra. Oyim, nima ish qilaylik? Hozir men bozorga список qilib beraman. Adela bozorga borib keladi. Asal men bilan o'tirib turasan. Ha.